Как вас зовут? Мы жалобу будем писать. Здравствуйте. Здравствуйте. Кондиционер включайте. Не понял. Кондиционер включайте. Нету. Жарко. Нету у меня В кондиционера. плане нет кондиционера. Нету. Это же эконом. Мужчина, включите кондиционер. В плане эконом. Окна открыть. Не, нельзя. У меня почка болит. Почка. Почка. Курить можно? Вы даже курите? Я даже курю, что? Нельзя, что ли? Курить можно? Это же электронка. Сигареты электронные бывают? Да. Конечно. Так, Ну, курите. Хоть что-то можно. Кондиционер, давай тоже включим. У тебя есть кондиционер? Нет, у меня есть. Расход больше будет, поэтому Больше? Не включаю. Да. Ну, мы же за такси тоже платим. Нормально. Давай включим. Давайте вы. Давайте все-таки включим. Душно невозможно. Кондиционер. Можете здесь остановить, мы выйдем, тогда новое такси закажем. Как вас зовут? Мы жалобу будем писать. Имя надо? Да. Да. Ну, хорошо. Я записываю, подождите. Мигель Техерис, Алфонсо де Кабалеро, Санчес Самбрано, Мигель Самса Шашли. Отчество надо? Не надо. Все. Даже жалобу писать нахер не будем. У вас правда такое имя? Конечно. Маршрута осталось 200 метров. Все, подъехали. Все, до свидания. Когда будет свидание? Dadajon, Zoyaydan Zoya bo'laman. Yoshliklaringda yalqov bo'lsalaring, qariganlaringda qashshoq bo'lasiz. Qalbdan chiqqan narsa qalbga yetib boradi. Shuni bilinglarki, maqsadlaring bo'lmasa, maqsadi borlarga xizmat qilasizlar. Hayotda agar dangasa bo'lsalaring, shijoatli odamlarga xizmat qilasizlar. Hech qachon dangasa bo'lmanglar. Doim bir-birlaringga yordam beringlar. Eshitlaringmi? Tavakkal qilishni bilinglar. Tavakkal qilmadilaringmi? Tavakkal qilganlarga xizmat qilasiz. Sizlar o'ylamanglar, hozir onamiz bor, otamiz bor deb. Ko'p taxtaga suyanmanglar. Taxta bir kun kelib chiriydi. Insonga suyanmanglar. Inson bir kun kelib o'ladi. Meni maqsadim nima bolalar? Meni maqsadim zo'r bo'lsalaring bo'ldi. Elga xizmat qilinglar. Video ko'ruvchi bo'lmanglar. Video ko'rsatuvchi bo'linglar. Ishlovchi bo'lmanglar, ishlatuvchi bo'linglar. Eshitlaringmi? Doim past narsaga ko'nmanglar. Brend yaratishga harakat qilinglar. Umr qisqa. Past narsaga ko'nmanglar. Har bir katta ish kichkina ishdan boshlanadi. Eshitlaringmi? Dadajon, Zoyaydan Zoya bo'laman. Mashalloh, taq qiling endi uni.